Bu videoda biza dahshatli darknet chatiga kirib, o'sha qotil klounlarni yana chaqirib ko'ramiz. Video boshlanishidan oldin men sizlarga bundan oldingi qismda bo'lgan voqealarni eslatib o'tmoqchiman. Biz yana o'sha dahshatli darknet chatiga kirib, qotil klounni chaqirdik. Lekin u kloun o'rniga biza chaqirmagan kloun kirib keldi. Va u klounning ismi Izabella. Va bizani hayron qoldirgan narsa, Izabellani qo'lida Chikoni ayiqchasi ham bor edi. Keyin esa biz mana shu ayiqchani olishga juda ham qattiq harakat qildik. Lekin Izabella bizga umuman u ayiqchani bermasdan Gambitni klounga aylantira boshladi. Va keyin esa biz Izabellani tutish uchun tuzoq yasadik va shu payti podvaldan goblinni topib oldik. Va goblin esa bizga hamma klounlar qo'rqadigan qizil boshchanoqni berdi. Va biz tuzoqqa tushmagan Izabellani shu boshchanoq yordamida qiynadik. Va keyin esa endi hammasi joyiga tushdi deganimizda, bizning tuzog'imizga umuman yangi kloun tushib qoldi. Va bu kloun kim? Qanaqadir qonli bolta. Yaxshi. 12. Darknet 6-qism. Klounlarni boshlig'ini o'g'li Pumba. Kim bu Maqsud? Tushumda bizga birdaniga ikkita klon hujum qilyaptimi? Qara, hozir bu yerda ikkita klon emas. Birinchisi Goblin, podol deydi. Keyin mana bu qiz klon. Yig'ilab bilmayman, balkim hozir uydadir, balkim tashqarida. Chunki hali свет yongan yo'q. Va uchinchisi mana bu keldi. Qanaqadir, mana qara, qara. Ko'rdingmi sen o'zi kadrni? Da. Mana qara. Semiz. Bu aniq klon emasmi? Qaysi? Saytdan chaqirdik semiz. Ismi edi, cho'chqamidi, nima edi? Pumba edi, Pumba. Стоп, стоп. U klon chaqirmadi-ku bizga. Qanaqasi keladi? Может, biza chaqirganimizdan keyin endi kelgandir. Mana bu qiz bola klonni biza chaqirmagandik-ku. E, стоп, bitta tunda nechta? Uchta klonmi? Bu nima bu? Eng qizig'i, bo'lmasa do'stlar qaranglar, bu уже Darknetda keyingi qismi, ya'ni Darknet 6-qism bo'layotgan bo'ladi. Va agarda sizlar Darknet 6-qismni ko'rishmoqchi bo'lsanglar, hoziroq like knopkasini bosib tashlanglar. Chunki sizlar ko'rib turgan aynan mana shu videodan menga 101 mingta like kerak. Va shundan keyin yana Darknetda keyingi qismi chiqadi va ikkinchi shart esa hoziroq obuna bo'lishlik kerak. Agarda sizlar mana shu videodan menga yepyangi свежий 22 mingta yangi obuna olib kelsanglar, men sizlarga Darknetni keyingi shartini bajaraman. Shuning uchun albatta o'rtoqlar hoziroq like bosing, obuna bo'ling. Sizlar qachon like bosganinglarni va obuna bo'lganinglarni menda statistika ko'rsatadi. Shuning uchun ham aynan hozir qilsanglar, men aytganimni qolsanglar yo'qmi shuni bila olaman. Shuning uchun aytganini qilinglar va endi bo'lmasam bo'ldi. Qara. Endi hozir vaziyatga серьезно qarash kerak. Maqsud, qara. Gambit oxirgi marta ko'rganimda pastda ko'zi oqargan edi, to'g'rimi? Da. Xo'p, qiz bola klon albatta yig'layapti va qarasak o'sha yo'q edi, to'g'rimi? Undan keyin gupur-gupur bo'ldi. Kameradan qaradik. Mana shu semiz ismi Pumba. Pumba degan klon keldi. Endi nima qilamiz? Mana hozir tushunsam, eng qizig'i u hozir uyning ichida. Eng qizig'i chimadan ham pastda, ha. Брат, keldi. Voy! Kim u? Man, Sup, kim? man tashlab keturlaring mani shunaqa, xo'p? Ye, брат, ana u semiz klon bilan birga kelib olgan Gambit. Gambitdagi aniq sizmisiz? Ha. Bilan hozir yuzini ham ko'ra olmaymiz. Tashqaridan kameramiz yo'q, bilan. Voy, bilak, zo'r narsa bor menda, ochgin eshikni. Nima? O'yinchoq menda, jigar. Стоп, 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 o'yinchoq otdi. Voy, aytgan shoshma o'yinchoq bilan otaverdi ham. Ko'zni ko'rsin, ko'zni ko'rsin. Все, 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 все. Hop, kiring, kiring, tez kiring. Bunaqa kulmang. Aka, bu mayli, bu pastdagi kim? Men bilmayman, siz chaqirgansiz. Блядь, siz emas. Okey, biz boy chaqirdik. Siraston ko'ryapti. Блядь, Gambit ekani qaranglar. Har doim kayfiyati zo'r. Mana jigar qara. Men aytdim, qildim. Mana masalan, what the hell? O'yinchoq sanga mana. Hop, hop, qarang, hop. Hozir shunda bu o'yinchoqcha nimadir chiqishi kerakmi? Men bu o'yinchoq o'tgan sari yoruvdim, to'g'rimi? Mana shoshma, mana yirtilgan joy turibdi. Mana yirtilgan o'yinchoq ichida nimadir bor. Shu aytilgan narsa shu. A, da. Yo'qmi, yo'q. Ko'zmi? Sassiq lekin mana bunaqa narsa. Nima bu? Eshigi ham bor ekan, bu bo'yinga osadigan anaqa manimcha bundoq osib qo'yib. Блин. Bundoq turadi. Hop, nima qilamiz buni? Balki kitobdan yordam so'rab ko'rarmiz. Может, kitob yana bizga mana shunaqa vaziyatlarda yordam berar. Yo, hop, bu qarang, men hozir tushunmayman, buni bu qanaqadir bu yeydigan narsaga ham o'xshatadi. Qurt emasmi bu? Tipo, balkim yeyish kerakdir. Ishlab ko'rchi. Ya, блядь. Oh, блин. Yex. Mana shu Izabella. Ismini baland baqirdi, balkim kelib qolmasin. Yo, hop, hop, mana. Ye, ana, aytdim-u. Стоп, стоп, hop. Bir xil. Pastda bu haqida yozib qo'yibdi. Buni o'qiymiz. Bu shunchaki tosh emas, balki sehrni kesadigan tosh. Buni klounlarda bo'ladigan suyuqlik bilan qo'shsang ish beradi. Hop, hop, qarang, hop. Demak, bu qanaqadir muhim tosh. Hop, bu nimaga kerak o'zi tegi? Bu sizni to'g'rilash uchun kerak, biling. Qo'rqitaverassan jigar. Ya aka, Hop, qaysi klonda suv bor ekan endi? Shoshmaylik. Pastdan bu klon hozir bizani tuzog'imizda, to'g'rimi? Mana shu paytdan foydalanib, tezroq chiqib olaylik bo'lmasa hadir o'sha suyuqligim puyuqligi deyapti. Qara lekin, qara lekin, bu katta semiz-ku klon. Shuning uchun ham bitida tashlanamizda, tap tatib olamiz. Cho'ntagida ham qayerdadir o'zi bilan bo'ladi, tushundingizmi? Tez harakat qilsa ulgurmaydi ta qilguncha. Ketdikmi, day, bitta дух bilan. Let's go! Ketdik. Videoni xuddi mana shu joyda sizlarga juda ham muhim bir savol bermoqchiman. Tasavvur qilinglar, sizlar Omonxonsizlar, ya'ni man. Va sizlarning oldingizda faqatgina ikkitagina yo'l bor. Birinchisi bu YouTube videolarni yanada ko'paytirib, tezroq o'zim orzu qilgan millionlab obunachiga erishish. Ikkinchisi esa man yoshligimdan kinolarda ko'rgan va borishni orzu qilgan davlatlarimga tezroq borish, ya'ni sayohat qilish. Qaysi birini tanlagan bo'lardinglar? Va to'g'risini aytsam, do'stlar, man hozir juda ham qattiq sayohat qilgim kelyapti. Yevropaga borgim kelyapti, Parijni ko'rgim kelyapti, Rimga borgim kelyapti. Lekin hozircha man mana shunaqa YouTube videolarni portlatib, sizlarning kayfiyatinglarni ko'tarish va sizlarga har xil emotsiyalar berish bilan ovoraman. Va aytgancha, agarda sizlar yaqin kunlarda sayohat qilmoqchi bo'lsanglar, albatta aviabiletlarni aviasales.uz dan xarid qilinglar. Chunki aviasales.uz da biletlar juda ham arzon va kassadan tezroq. Va bilasizlarmi, nafaqat aviasales.uz dan aviabiletlarni, balkim bemalol o'sha borgan davlatingizdan mehmonxonalarni ham bron qilsangiz bo'ladi. Shuning uchun ham aviasales.uz dan foydalaninglar. Man esa yana mana shu YouTube videoga qaytaman. Ketdik bo'lmasam. Ye. Yo'q-ku. Mana bundan chiqib ketganda ya. Gambit aka, chiqarib yubordingizmi siz? Yo'q. Chiqarib olmadingizmi? Aytganim yo'q. Bular bo'lmasa hozir uyga yashamagan bo'lsa-chi? Bo'ldi, siz uyga qarovlaysan bu yoqqa. Do'stlar, bu klon xohlagan joyda bo'lishi mumkin. Yo'q, hech kim yo'q, hech kim yo'q, hech kim yo'q. Mana bu yoqda-chi? Oz. Tashlanib qolsa ehtiyot bo'ling, брат. Hech kim yo'q bu yerda ham. Okey. Omon tepada bo'lsa, demak, значит, tepani qaraydi o'zi. Или же eshitiladi-yu. Manimcha, tashqariga shu qochib ketgan klon. Xo'sh, do'stlar, qaranglar. Xuddi shu payt men hozir bitta ish qilmoqchiman. Men to'g'risini aytsam Gambitga ishonmayman umuman. Ayniqsa hozir ham Gambit kelyapti-da. Voy, voy, tosh topib oldim. O'yinchoq nimadir qoldim deyapti. Men ishonmayman. Shu men o'ylashim bo'yicha Zibellani o'zi Gambitga o'yinchog'i bergan. Ha? Mana shunaqa deb o'ylayman. Shuning uchun ham men kitob bilan o'yinchog'i Gambitga ko'rsatmasdan boshqa berkitaman. Mabodo agar Gambit klon bo'lib qolsa ham bizni sotolmaydi. Shuning uchun ham Gambit aka, sizga ishonmayman. Xafa bo'lmang. Yaxshi berkitaylik. Onangning qo'rqib ketdim. Uni semizligini ko'rdingizmi? Biz kamerada ko'rsak semiz. Unaqa прикол, qara, qara, qara. Ishiga qarang. Брат, Ishiga qarang. Ha? Ko'zga tashlamaydi, to'g'rimi? O'ylashim bo'yicha tualetdan hech kim kitob qidirmaydi. Всё, yopib qo'yamiz. Ana endi esa bolalarga ataylab ko'rsatib, chemodan bekitaman. Oh! Брат. Buyoqqa yur. Eshikdan kimdir qarab turibdi. Manimcha, yana qiz bola klon keldi. Nima? Gambit aka, o'zingiz gaplashing u bilan. Siz yaxshi Ya kelishasiz. bu qiz bola emas. Qaranglar, bolalar. Chiqmang, chiqmang, брат. Ey, kim u? Bu boshi klon bu. Ey, eng qiziq chemodanga qarayapti. Xullas, bolalar, qaranglar, bolalar. Gambit aka, bu yoqqa keling, tez keling. Qaranglar, bolalar. Xullas, chemodanni mana shu yerga berkitamiz, Gambit aka. Tushundingiz? Pastga qo'yib qo'y, bundoq qilib. Ha, всё. Faqat iltimos chemodan sho'tani hech kim sotmaydi. Ey! Yop, yop, yop derazani. Qani? Всё. Yo'q, yo'q уже. Ko'rinmayapti. Nima, qani? Yo'q, bu qolmamchi. Yo'q, ko'rmayapti. Ketgandir, chiqaylik tashqariga. Shoshma, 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 shoshma. Bu o'sha klon o'zi aniq. Xo'sh. Ey, mana buni kim o'chirib qo'ydi? Tegmanglar, iltimos. O'zi qorong'u hamma yoq. Ey, mana. Ada. Mana shu klon. Birga bir. Mana buni bir ko'raylik. Yuzini oldingizmi siz? Ha, oldim, oldim. Faqat oynani orqasidan. Qani, ko'raylik, ko'raylik, ko'raylik kadrni. Ey! Qattan u do'sti ani oynamizni xuddi buzdi. Derazani taqillatyapti u. Qarang, qarang. Qayerda u? Mana shundan og'izga yotdimi? Да, o'sha yerda. Qayerda? Men ko'rmayman. Voy! Брат. Kattaligini qaragin buni, ha? Kattaligini qara. Mana buni tushaylik, mana buni tushaylik. Bu klon Pumba 35 ta natijasi bor ekan, 35 ta. Bu eng ko'pi bu. Qaysi klon 35 ta odamni yo'q qilib yuborgan bilasiz? Bu eng vahshiysi, eng vahshiysi. Bundan vahshiysi bo'lmaydi menimcha. Hop, endi nima qilamiz? Kimda qanaqa g'oya bor? Har doimgidek kontakt qilish bizga yordam bergan, gapga solib ko'rish. Qiz bilan ham boya shunaqa bo'ldi. Gaplashgandan keyin hamma narsa yavniylashdi. Hech kim yo'q? Yo'q. Shu. Bo'ldi, chiqing, chiqing. Chiqing, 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 Gambit aka. E? E? Брат. Mana shu yerda o'tirib turing, o'zinglar boringlar. Shoshma, shoshma, nima bu? Men qo'rqyapman. Tez chiqaylik, tez chiqaylik. Qayoqqa o'tib ketdi? Bu yoqqa o'tib ketdi, bu yoqqa. Bunaqasiga. Nima bo'pti? Nima bo'pti? Kim qotdi? Давай yaqinlashaylikchi. Manimcha, goblinni o'ldirishga keldi. Qanaqa goblin u bizlar uyga kirmoqchi bo'ldi. E? E? Voy, Qani? Voy, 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 voy. Nima qilyapti bu? Ey, kimsan? Yo'g'immi yo'q, брат? Nima qilyapti? Yo'q, bilaman. Ey! San ham chemadonni olib ketmoqchimisan bizadan? Yo'qmi, yo'q. Nima? Semizligini qarang buni. Ya, вообще lekin semiz ekan. Cho'chqami bu? Nima qilyapti? Ha? Брат. Ay, bilan! Ay! Qora eshik yopdim. Boltasi bilan bizani chopib yubormoqchi bo'ldi-yu bu. Блядь. Yutqizdilaring deydimi? Bu bizani издеваться qilyapti bu bor. Yutqizdilaring dedi, ichim shuvullab ketdi. Hop, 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 hop. Biziga nima? Ey, ey, ana. Nima? Ana! Olinglar, olinglar kadrga. Ey! Ey, derasan yo'q. Брат, qoching. Bolajonlar. Kimsan? Ey, menga qara. Yo'qmi, yo'q. Sandagi bolajonlarichi qirsillatib siyib, oyoq qo'llarichi sindirib o'ldirgim keladi. Bilasan, qulog'imga shunaqa yoqadiki. Ket yo'dan, iltimos. Ey! Ey! Menga qarashmay kecha otam meni ushlab o'tirgan edi. Endi hech kim yo'q. Yolg'izmiz. Katta? Katta matta odam, otam dey. Kim u otang? Ey, Katta odam shu qanaqa ota keldi? otam o'zi sizlarni topadi. Otang? Biz nimaga kelamiz unga? Men chemadanga keldim. Qani chemadan? Bizni chiqarib yuboringlar, prositari. Qoching, Omon aka. Qarab turman. Meni boltam qani? Gambit aka. Boltam to'q. Boltasi? Bolta qanaqa? Yo'qmi, yo'q. Ey, mana suyuqlik. Suyuqlik ko'rding? Ko'rding? Suyuqlikni ko'rsataman. Banka kirish kerak. Bilan boshqa joyi. Do'stlar, xullas men hozir mana bu shkaf ichiga kirib oldim, xullas. Bilan juda tor lekin. Bu paytda bolalar tashqariga qarab qochib ketishdi va hovlidagi hojatxonaga yashirinib olishdi. Ikki bolakay topamiz. Ovoz keldi, ovoz keldi. Kimdir bor, kimdir kelyapti. Bittasi bo'lmasa, ikkitasi bor. Bittasi bo'lmasa, ikkinchisi bor. Ey, Do'stlar, nima bu? Shu qo'y? Ey? Yo'q, всё, hech kim yo'q, hech kim yo'q. Do'stlar, вообще qo'rqib ketyapman, даже nima qilish kerakligini tushunmayapman. U qanaqasiga derazadan kirib keldi bu yoqqa? Eng qizig'i hozir operatorga kamerani berish kerak. Ko'rindim o'zi qayoqqa ketyapti? Qayoqqa ketyapti? Do'stlar, bu kloun mani tashlab ko'chaga chiqib ketdi. Eng qizig'i bolalar ko'chada yordam berish kerak. Boltasini ko'rdingizmi uni? Yo'q, bu bizdan nima xohlayapti? Bizlar Bizani yomon adrenalin olgan bola. Bolalar qani? Qani? Yashin, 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 yashin. Qara, qara, qara. Bekinmacha bo'lsa bekinmachoq. Nega tutib olsam yomon bo'ladi, bolakay. Man tushunmayman nima qilishni. Bolalarni oldiga ketyapti, nimadir qilish kerak hozir. Boltasi bilan sindirib kirdi. Hech kim yo'q bu yoqda. Ket. Kuchli chalishini qara. Qo'rqoqligini qara. Ey, mana kitobman dedi. Mana, semiz ket. Semiz? Ha? Na, o'zing bilmaysanmi semizligini? Havaskorimiz. Bu вообще g'alati klonmi? Nima bu? Qara, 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 nima qilyapti bu? Jag'i chiqdi. Kir, kir, kir. Hech qo'y bizani. Man tushunmayman nima qilish kerakligini. Ketdi yana. Polvon ketdi yana. Bolalar tashqarida qolib ketdi, yordam bera olmayman. Bila shunda mantiqdagi suyuqlikni ovozi, Ha, da. keyin sizlar ichishinglar bo'yicha что Da. deb o'ylaysiz. Yo'qma, yo'q. Omon aka chalg'itdi. Qutulib qoldik, брат. Просто hozir ketib olsa bo'ldi. Hamid aka! Kitob o'tish kerak, shon. Ketdik. Kitob bo'lsa kitob. Mana shu kitobni senga kerak bo'lgan narsa. Shu kitob bo'la olsam yo'q qilaman. Gambit aka! Брат! Брат, o'zingizdamisiz? Gambit aka? Nima qilyapsiz bu yerda? Salom! Omon aka! Omon aka! Omon aka! Bugundan boshlab sen mening shogirdimsan. Yura. Omon aka! Брат, klon kelyapti, oching! O'rtoqlar, boya klon mana bu yerdan kirgandi, man mana shu yerdan kirib olaman. Qoch! Qoch! Yo'qol! Yo'qol! Gambit aka! Yo'qma, yo'q. O'rtoqlar! Omon aka! Omon aka! Ya! Omon aka! Nima? Блядь! Брат, hazillashyapsizmi? Nima qildi? Ma, qara, ko'zing boru. Nima bu, блядь? O'qi, o'qi. Bu oddiy klon emas. Nima bo'ldi? Burnim qonab ketdimi? Вот buni qaranglar. Mana bu klon-ku bu, Pumba. Eng vahshiy klon. Agarda u seni topgan bo'lsa, demak, yaqinlaringni oxirgi marta ko'rayotgan bo'lishing mumkin. Suv yo'q, блядь, mat свет yo'qligiga suv yo'q. U avval yaqinlaringni, keyin seni o'ldiradi. Hey! Gambit qani? Gambit yana ko'zi oqarib ketdi. Mana bu klon bilan mani tutishga yordamlashmoqchi bo'lib yuribdi. Maqsud, qara. Bizdan nima ketsa ham, qanaqa qurbonlik bo'lsa ham, biza ertalabgacha Gambitni normal qo'lga qaytarishimiz kerak. Bo'lmasa yana yangi klon chaqirishga to'g'ri keladi. Eng qizig'i, Goblinning reaksiyasini ko'rdingmi? Gambitni bittada klon dedi. Klon! Qayerdan bu? Bu demak o'sha Gambit rostdan ham haqiqiy klonga aylanib qolibdi. Xullas do'stlar, hoziroq like bosib tashlaylik. Shuncha harakat qilamiz. Mana klon kelyapti. Albatta 101 mingta like va 22 mingta yep-yangi obunachi kerak. Shuning uchun obuna ham bo'linglar. 4 million bo'laylik. Bular bu yana keldi. Ey. Nima holatdi bu? Sanlar qanaqa do'stsanlar? Yaqin do'stingni ko'chaga tashlab qo'yishga uyalmaysanlarmi? Yaqin do'stimni ko'chaga tashlab qo'yish. Ha, hozir chiqsak akamiz bizani bir mayib qilsalar. Shogird. Shogird dedi. Ol, ol, ol. Kim? Gambitani. Ye. Nima qilyapti Gambitni? Yo'q. Ye. Yuzi. Ey! Qo'yib yubor Gambitni. Ey! Bu do'stim Gambitni klon qilyapti, qara. Yo'q. Ey, Gambit aytgan chiqib ketib qoldi. Брат, qochaylik tepaga yuring. Shoshma, shoshma. Xuddi shu paytda stop, do'stlar. Chunki men sizlarga juda ham muhim bir yangilikni aytib o'tmoqchiman. 3 million obunachiga erishganimiz munosabati bilan katta bir fan встреча qildik. Va bu fan встреча ga juda ham ko'plab obunachilarim kela olmasdan yana bir marta bo'lsin deyishgandi. Va shunaqa obunachilarimga zo'r yangiligim bor. Bu yilda Anhor parki 10 yoshga to'ladi va shu munosabati bilan 8 va 9 avgust kunlari juda ham katta tadbir tashkil qilinadi. Va bu kunlari yuzlab muzqaymoqlar va juda ham ko'plab sovg'alar bo'ladi. Va 8 avgust kuni Benom guruhi sizlarning oldingizda qo'shiq aytishga keladi. Va nafaqat bu, balkim aynan mani obunachilarim uchun 8-avgust kuni soat ровно 19:00 da shaxsan man yana bir kichik muxlislarim bilan uchrashuvni, ya'ni fan встреча ni tashkil qilib, bu safar muxlislarimga juda ham ko'plab sovg'alarni bermoqchiman. Va bu fan встреча da nafaqat man, balkim Kamol aka bilan birga bo'ladilar. Ya'ni Kamol Qahhorov ham bu fan встреча ga keladi. 9-avgustda esa Amurxon Umarovning haqiqiy muzqaymoq patisi bo'ladi. Va bu muzqaymoq patida Munisa Rizayeva, Shahriyor kabi mashhur xonandalar o'z qo'shiqlarini sizlar uchun ijro qilishadi va Anhor parkni 10 yoshiga bag'ishlangan ajoyib bir multfilm ham sizlarga namoyish etiladi. Agarda mana shu 8 va 9 avgust kunlari bo'sh bo'lsanglar, albatta Anhor parkka kelinglar, chunki bu yerda faqatgina bayram bo'ladi. Va eng muhimi 8 avgust. Chunki 8 avgust soat 19:00 da man va jigarim Kamol Qahhorov bilan birga ko'rishamiz. Va endi bo'lmasam yana o'sha dahshatli klon oldiga qaytamiz. Nima qilsa bo'ladi, nima qilsa bo'ladi? Eng qizig'i, Gambitni bu yoqqa umuman kirgizmaslik kerak. Uni ko'rdingizmi? Ko'zi oqar yotibdi. Kitobni qattaligini agar aytib bersa, вообще biza tamom bo'lamiz, брат. Shoshma, hamma qilmaymiz. Bizani esimizda, что bizada ikki o'yinchoq ichidan chiqqan o'yinchoq bor. Xo'p, biza bu o'yinchoqqa klonni ko'rgan qora qanaqadir idishda suyuqlik bor. O'shani qo'shganimizda kitob yetishi bo'yicha Gambit tuzalishi kerak. Ya'ni o'sha narsani Gambit tumor qilib bossa yoki o'zi olib yursa, tuzalishi kerak, to'g'rimi? Да. Всё, bo'lmasa shunaqa qilaylik. Брат, umuman bizani eshitgani yo'q-u, ko'rdingiz-ku, yuziga klon qizil bo'yoqlar chizib tashlab, "Gambit, брат, брат" desam, umuman biza tarafga qaytib kelmayapti, брат. Klonga eshik ochib berganicha ikkalamiz berkinib turganimda. Lekin qara, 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 qara. Gambit seni hech urdimi? Yo'q. Sanga qarshilik qilmadi, ya? Да, yo'q, unaqa qilgani yo'q. Как xuddi bir manekendek bo'lib qolgan bo'lsa, просто ko'tarib uyga olib kirib qo'yaylik, хотя бы qo'ldan bog'lab qo'yamiz. A, Pumba yuribdi oldida, qanaqa qilib uni olib kiramiz? Gambit kim boshqaryapti? Pumba. Всё, Pumbaga nima kerak? Kitob kerak. Всё, bo'lmasa Gambitga ham demak kitob kerak. Ha, да. Bo'lmasa, просто kitob beramiz deymiz, bo'ldi, Gambitga kiradi, yurishga qo'lini qayiramiz, chunki qarshilik qilmayapti u. Ko'tarib olib chiqib, o'sha o'tgan safar bog'lanmagan joyimizga bog'laymiz Gambit. Tushundingmi? Boshqa versiya yo'q hozir. Давай, let's go, shunaqa Tez qilamiz. yugurib yugurib ishlash kerak, Maqsud. Ketdik, ketdik. Va biza klon bilan Gambitni qidirayotganimizda basseynni oldida Gambitni bitta o'zi turganini ko'rib qoldik. Брат, Gambit! Блин, ishlamayapti, ey. Gambit aka? Reaksiya qilmayapti Gambit aka. Брат, klon. E, qani? Ana, o'tiribdi. Всё, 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 всё. E'tibor bermayapti. Gambitga ko'tar, ortib olish kerak. E'tibor bermayapti. Nima? Nima? Chemodanni olib kel. Chemodan bizada yo'q. E? Kim? Ha, Gambit aka Gambit? chemodan. Ha, Gambit chemodan qayerdan bilish? Chemodanni? Nimasi yo'qlik? La! Ey, menga qara. Gambit ketyapti. Qayoqga? E, to'xtang, Gambit. Nima? To'xtat, Gambit jin. E? Qoch. Yo'li yo'q seni. Ey, ey, necha jirkanchsan? Menga qaralaring. Semizligini. Chemodanni olaman. Otam oldiga olib boraman. Otam mendan faxrlanadi. Otam mendan faxrlanadi. Ana undan keyin senlarni birin ketin yo'q qilaman. Gambit. Sobir. Chemodanni olib chiq. Sen jirkanch odam ekansan. Tushundingmi? Maraz odam ekansan. Qoch, kirgiz bizani. Yo, Omon aka. Bu yoqqa, Maqsud, bu yoqqa kirdirmaydilar. Брат. E, nima turib chiqdi? Nima? Nima? Barakatda. Yo'ma-yo'q. Gambit. Gambit aka! Sotqin! Yo'ma-yo'q. Chemodan olib kelib. Брат. Bizani shunaqa тупой deb o'yladingmi? Kitob ichida turadi. Man kitob bilan o'yinchog'i Gambitga ko'rsatmasdan boshlab berkitaman. Mabodo agar Gambit klon bo'lib qolsa ham bizdan saqlamaydi. Shuning uchun ham Gambit aka, sizga ishonmayman. Xafa bo'lmang. Ha? Ko'zga tashlamaydi, to'g'rimi? Kitob shunchalik oddiy topaman deb o'yladingmi? Qanaman o'yinchoq qo'ysana. Shogir. Qani, qani. Kelyapti, брат. Goblin yo'qmi? Qara, qara, goblin mana shu bo'lyapti. Yo'q. Ular qo'rqib ketdim. Qanaqa? Senlarni yo'q qilaman. Брат, hamma yo'g'im shunaqa og'riyapti. Bizani yo'q qilaman deb yotibdi ham. Oy, bo'ldi, ketdi, hech qo'yib sani. Eshik ushlab tur. Mana kalta ham yo'q o'zi. Ey, goblin mashitda paydo bo'lmaganmidi? Да, mashitda edi. Ha, bizga yana yordam kerak hozir. Ay, qo'lim. Ana ketdi, nima bo'ldi? Ovozi chiqmayapti, брат, manimcha ketdi. Yo'qmi, yo'q. Uyi eshigi ochiq edi, to'g'rimi? Uyga kirib ketgan manimcha. Bo'yi man buni yeb o'tirganmidi u? Tabakana bilan. Mana buni qarab, qanaqadir qo'lli bolta. Hozir ketish kerak. Nima? Gambit aka. Shoshma, tushmadan oldin hozir Gambitni olib kiramiz. Tezlash, kir ichiga. Mana. Eshik yopib qo'y. Maqsud, Gambit olib kirish kerak, lekin klon qani? Uyga kirib olmaganmi? Yo'q, qoching, Omar aka. Yo'qmi, yo'q. Стоп, Gambit aka. Gambit ko'z. Omar aka, qoching, qoching, kelyapti bu. Qara, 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 qara. Ana klon uy eshigi tagida turibdi lekin. Nima qilamiz? Qara, hozir mana bunaqa qilamiz. Manga mana bu kamerani berdi. Sen Gambitni ichkariga olib kir. Man hozir chalg'itaman uni, tushundingmi? Bo'ldi, брат, давай. Давай, yugur, bor. Chalg'iting. Man kitob kerakmi senga? Men bilaman qayerdaligini. Bu yoqqa kel, ha? Gambit. Gambit aka. Aka, beraman senga kitobni. Do'stim, qo'rqyapman. Hop, kel, kel, kel. Давай, Maqsud, tezlash. Gambit aka. Ih, bu kitobni kim qo'ydi? Voy, bu yoq o'zi kim qo'li qo'shdim. Omon aka, tezroq keling. Kir, kir, kir ichkariga. Ha, mana klon, ha? Kitob ichkarida, yaxshilab qidiring. Rostdan kitob ichkarida, ha. Gambit etdi, Gambit etdi, emas. Ichkariga kirib ketdi. Lekin do'stlar, otam deb детскийga o'xshab gapirayotgan. Chiqdi. Aldoqchi do'sti mana. Do'stlar, nimaga bu klonlarning hammasi bunaqa sodda? Hozir просто kitobxonadan shomda kirib ketdi. Demak, bular hammasi qalban yosh bolalar. Ishonsizlarmi? Gambit aka nima bo'ldi? O'lib qoldimi? Ko'zi ham yumuq. Shoshma. Ya yurak urot, nafsot, nafsotdi. Брат, hozir bizada yana prям yomon vaziyatga duch keldik. Давайте kitobni mana bunaqa qilib ko'raylik, ochib ko'raylik, balki yana nimadir bordir. Ya qara, kitob hamma gapini aytib bo'ldi. Kitob bu klon haqida aytdi, hammasini aytdi. Bu nima, yana nima deydi hozir kitob? Balki klonni qanaqa qilib yengishimizni aytar. Bu darajada oson emasdir. Давай ko'raylikchi. Hop, chiqdik bo'lmasa. Gambit shu qo'lga qoldiramiz. Bo'ldi, eshik qulfi-ku. Bilan nimagadir ko'nglim xashmani. Endi Gambit chiqaradi. Maqsud qani? Maqsud! O'rtoqlar, Omon aka kitobni olgungacha men mana bu yerda to'rni yechib turaman. Bu to'rni yechib oldim. Endi Omon akani oldiga chiqaman. Xo'p, mana Pumba bu. Do'stlar, mana bu yerda Pumba deb uzun nimadir yozuv chiqyapti. Bu yerda nima deyapti hozir? Pumba bolaligidan hamma uni semizligi uchun kamsitib ustidan kulardi. Uni hech kim tushunmas, faqat rad etardi. Kunlarni birida shaharga kelgan sirli sirkning boshlig'i klonni ko'chada topib olib o'ziga o'g'il qilib asrab oladi. Boshliq uni ichida yig'ilib qolgan alam va g'azabni ko'rib, uni o'zini qorong'i jamiyatga olib kiradi va asta-sekin shafqatsiz qotil klonga aylantiradi. Mana gap qayoqda? Demak, u shuncha odamlarni yomon ko'radi. Ha! Eshikda. Kim u? Maqsud? Man. Kir. Da, вот to'rni oldim. Nimaga olding? Bu kerak bo'ladi bizga. Endi nimaga kerak bo'ladi? Qo'y eshitga. Bu yoqqa undan ko'r. Mana buni qara, mana qara. Nima? Qara, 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 nima deyapti? Bu klon yoshligida semiz bo'lgani uchun hamma uni ustidan kulgan ekan, tushunsanmi? Shuning uchun ham bu hamma bolalarni yomon ko'rar ekan. Pastda biz birinchi marta bu klonni ko'rganmiz, ovqatlanib o'tirdi-da. Ha, da. Esan? Da. Boshida bizga parvo qilmadi, bizga kulib qaradi, ovqat bundoq qil, to'g'rimi? Keyin san semiz deding, man semiz ustidan kuldim, o'shandan keyin jahli chiqdi. Demak, buni yoshligida hamma ustidan kulgan. Shuning uchun ham bu odamlar yomon ko'rib qolgan. Просто kimdir ustidan kulgani uchun u odamlarni prям shafqatsizlashish, qiynash adolatdan emas-ku. Xo'p, mana qara, davom qara. Pumba yengi otasini mehrini qozonish va odamlardan o'ch olish uchun uning eng ishonchli va eng jirkanch klounlardan biriga aylanadi. Yo'q. Xo'p, qara, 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 qara. Mana shu joyda nafaqat biz, balkim obunachilar ham aqlini ishlatadigan joy. Va mana shu joyda o'ylash kerak, qara. Bitta bolani yoshligida hamma semiz, semiz ustidan kulgan va shuning uchun u hammadan ajralib qolgan. Qanaqadir sirli sirk xo'jayini, ya'ni hamma u deb gapirayotgan odam, manimcha o'shalar klonlar boshlig'i. O'sha odam bularni hammasini mana shunaqa vahshiy klonga aylantirgan. Chunki bularda odamlarga nisbatan nafrat bor. Xo'p, lekin bu ota mana faxrlanadi dedi boya. Bu otasiga вообще kerak emas-ku bu. Bu просто otasi uchun qurol-ku bu. Kim ko'rgansan o'g'lini mana shunaqa vahshiy odam qilganini? Bu oddiy masxaraboz shunaqa aqlli deb o'ylaysizmi shu narsani tushunadigan, брат? Bu tushunmaydi. Xo'p, просто oddiy narsani tushunmagani uchun chiqib turib hammaga bir jirkanchli ish qilish kerak emas-ku. Xo'p, bunda nima qilamiz hozir? Xo'p, qara. Mana shu kitob uchun bo'lyapti hammasi, to'g'rimi? Man kitob beraman. Yo'q, e? Ha, man beraman o'sha kitobni. Man ketdim. Berkinib o'tirma shu yerda. Man hozir buni ko'rsatib qo'yaman. Mana shu kitobni hammasiga sababchi. Kitob bo'lsa kitob. Va shuncha mehnatga, do'stlar, hoziroq layk bosib qo'yinglar. 101 ming layk va 22 ming tenge obunachi kerak. Va keyin biza qani Gambit aka, mana Gambit akani tuzatamiz. Qani, ana endi bo'lmasam eshik ochamiz. Pumba qani? Qani? O, mana. Mana yotishini qaranglar mana. Deymi? Mana kitob kerakmi senga? Kitobni ber menga. Menga ber kitobni. Otam mendan faxrlanadi. Yo'q. Mana suvga tashlagan kitob. Yo'q, unaqa qilma. Iltimos, unaqa qilma. Kitobni menga ber. Yaqinlashma, to'xta, suvga tashlayman domla. Iltimos, unaqa qilma. Suvga tashlayman hozir kitobni. Otam mendan faxrlanadi. Iltimos, shu kitobni menga ber. Ey, qanaqa ota? Ey, san shuncha ota deb mana Unaqa ha? qilma. Unaqa qilma, unaqa Ha? Ha, nozik joying bor ekan-u. Unaqa qilma. Kitobni menga ber, otamnikiga bering. Otam mendan faxrlanadi. San shuncha ota deyapsan. San mana shu kitob olib borsang, otang rostdan ham sandan faxrlanadi deb o'ylaysan, ha? Mendan faxrlanadi, albatta mendan faxrlanadi. Ber shu kitobni. Hamma meni ustimdan kuladi, semiz, semiz deb. Ey, shu kitobni ber, otamga olib borib beray. Aslida san qo'rqoqsan. San odam ustidan kulishdan qo'rqasan. Otang sandan mana shunaqa kitob uchun voz kechib ketishdan qo'rqasan. Ey, otang sani bir marta bo'lsa ham o'g'lim deganmi o'zi? Ha? U meni otam, bitta shu otam bor. Otamdan boshqa hech kimim yo'q. Aka, shu kitobni ber, otamga olib borib beray. Ey, iltimos sendan. Qani boyagi quturayotgan klon? O'zidan o'zi qanaqadir yig'loq klonga aylanib qoldi-ku. Iltimos, sen menga shu kitobni ber. Kitob uchun ekanda hammasi, ha? Ey, ota. Yaqinlashma. Yaqinlashma. Suyimga suyni qaytarib ber. Ey, bilasanmi, odamlar mani ustimdan kulardi. Semiz, semiz, semiz deb. Endi men ularni ustidan kulaman, tushundingmi? Men ularni ustidan kulaman. Do'stlar, men umuman tushunmayman, bu klon nimaga unaqa bo'lib qoldi. Ey, Maqsud! Давай, давай, tashla. Всё, всё, ey, всё, Maqsud, bo'l, qoch, Maqsud, qoch. Bo'l, kitob ol, kitob ol, kitob ol, bo'l. Ey, всё, bu o'rnashib qoldi bu. Ey, yo'q, ushlama buni. Ey, do'stlar, nimaga klon oxirida bunaqa yig'loq bo'lib qoldi? Dadam 10 marta aytdi o'zi ham. Shoshma, mana, mana o'sha suyuqlik. Xo'p, qara, buni bu yoqqa qo'yamiz. Endi shoshma. Endi nima qilamiz, ey? Ushla, mana buni ushla. Ushla. Ey, ey, yo'q. Ha! Yo'q. Ay, nima? Yo'q. Yordam berma. Hamma narsa tugadi bo'yla deyman. Nima? Hali tugagani yo'q, tushundingmi? Endi boshlandi, tushundingmi? Hali senlarga otam ko'rsatib qo'yadi. Tushundingmi? Shoshma, shoshma, shoshma. Kitob, kitob. Manda. Kitob. Suyuqlik ham manda. Gambit! Tursangiz biladi. Nima deganini eshitdingmi? Hammasi tugagani yo'q, hali endi boshlanadi dedi. Uyga kirib keldim, qo'rqib ketdim men. Shoshma. Bu yoqqa, qani tepadan qaraylik, qani u? Qani? Qani. Yo'q, shoshma. Hech qayerda yo'q. Derazadan kirmoqchi emasmi? Yo'q, derazadan kirmoqchi bo'lsa kirardi u. Esingda bo'lsa qara, Kobra ham shunaqa gapirgandi ketishdan oldin, ha? Ha, men sizlarga harakat qildim, ana endi yomon bo'ladi, u keladi, u keladi debdi. Bu ham xuddi shunaqa, otam keladi debdi. Hali senlarga otam ko'rsatib qo'yadi. Mana shu tushunmayman nima qilish kerakligini. Свет ham yonmayapti. Nima, bu klonlarni otasi shunda bittami? Tashqarida hech so'z yo'q. Tashqarida hech so'z yo'q. Men qo'rqib ketdim. Блять, man yuragim вообще qattiq uryapti. To'g'risi, Maqsud, mana bu Darknet temasini yopamiz, bo'ldi. Olmaymiz, olmaymiz. Menga вообще kerak emas. Menga вообще kerak emas, блять. Manga ham bu narsa yoqmayapti, но lekin Gambitni hali biza qutqarishimiz kerak. И Sardor ham hali umuman topilgani yo'q. Xo'p, davom ettirishga davom ettiramiz. Lekin qolganicha biza o'zimizchi? Tushunsanmi? Mana buni qara, mana bu kelgan klounlarni qaragin. Boshida oddiygina yig'lab turgan klounlar. Mana buchi? Bular псих, bular sog' emas. Boshida qara, quvladi. Ye, свет yondi. Вот. Shunda klon ketdimi? Bilmayman, men klon bunaqa bo'lmaydi lekin. Yo'q, yo'q, yo'q. Mana. Faqatgina mana bu setka qoldi, klon yo'q. Да, yo'q. Oh, qara, qara, qara. Свет yondi, klon. Kim? Gambit. Gambit. Shoshma. Shoshma, shoshma, shoshma. Yo'q, yo'q, yuzini. Все, ya, hop, ko'z нормальный. Ya, shoshmang, shoshmang, yaqin kelmang, брат. Yaqin kelmang. Uni uxlatib qo'ydingmi? Прикинь, ko'zimni ochaman, tepaga qarab yotibman. Nima bo'ldi? Свет keldi, все нормально, все easy da. Klon ko'rmadingizmi? Yo'q, hammasi yaxshimi? Qarang, qarang. Ashalik, nima bo'lyapti? Klon yuzingizga chizdi. Yo'q, qarang, siz полный серьезный Gambit aka. Hech bo'lmasa eslolmayman deyapsizmi hozir? Chimidandan olib chiqib berganingizni eslolmaysizmi? Xohlaganini gapiryaptim bolalar. Har doim shunaqa deysiz. A, nima bo'ldi? Videoni ko'rsangiz bilasiz aka. Shoshma, shoshma, shoshma. Qara, qara, Maqsud Gambit ekan klonga aylanishdan oldin hozir. Oldin Gambit aka, siz tushing pastga. Qani boy o'yinchoq. Tushing, san Maqsud, siz tushing pastga. Все, hop, mana shu oyoqchada, mana. Mana oyoqchamchidagi mana shu narsa edi bizga kerak. Siz bilasizmi, klonni shogirdi bo'ldingiz. Qaram, Да. Tualetda turgan paytimizda bor-ku, Ha. sen mani urib uxlatib qo'yding. San yoki Omon. Siz наоборот eshikni ochib berdingiz unga. Men hech narsa qilganim yo'q. Keyin gaplashamiz, nima bo'layotgan. Mana buni qarang. Oppa! Qarang, biz klondan mana shu suyuqlikni oldik va kitobda yozilgan edi, oyoqchamchidan chiqqan narsaga suyuqlikni aralashtirsang, bizga kerakli narsa paydo bo'lar ekan. Ya'ni bu narsani mana bu narsa qo'riqlaydimi, xolos bilmayman nimaligini. Ishlatib ko'rish kerak. Kelinglar. Oh. Oh, блять, nima bu? Nasmi bu? Hidlab ko'ringchi. Hop. Shuni quysam bo'ldimi? Balkim, maybe. Maybe mish. Oh. Ay, bila. Voy, qo'lim sasidi lekin. Hamma bo'ldi, kelinglar, bu yoqqa chiqinglar. Hop, qaranglar mana, hop. Gambit aka, ushlayman buni. Ushlang. Iltimos, Gambit aka, umuman mana shuni qo'yib yubormang. Va eng qiziq, biz даже bilmaymiz bu narsa rostdan ham ishlaydimi yo'qmi. Lekin Goblin va kitob bizga shunaqa dedi. Bilasizmi, o'zi bugun umuman nechta klon keldi? Ikkita. Uchta. Goblin bor edi подвал da, esladingizmi? Ha. Siz bilan to'rtta bo'ladi. Popona. Siz rostdan ishona eslolmaysiz Gambit aka, yana. Agarda siz menga ishonmasangiz, mana qarang. Mana buni eslaysizmi? Ha, buni bilaman. Mana bunichi? Qo'lingizda turibdi. Да. Hop. Mana bunichi? Ha, boya anaqada arqonda belanib yotgan edi. Hop. Undan keyin pastda u yoq bu yoqqa baqirib qo'rqitib yurdi, tualetga qochib kirib ketdim degan. Hop, keyinchi. Keyin mani urib uxlatib qo'yding. Ey, mani aytyapti-da, birinchi san uxlatib qo'yding tualetda deyapti. Men unaqa qilganim yo'q, o'zi eshik ochib berdi. Ну, моменте bundoq свет o'chib yongandek bo'lib. Ya qarang, Gambit aka, yana yolg'on gapirayotgandek bo'lasiz. To'g'risini ayting, to'g'risini nima bo'lyapti? To'g'risini ayting. Man qayerdan bilay? Hop, man urushga chiqa olmayman. Hop, mana. Mana shu Goblin haqidagi narsalar va стоп. Shoshma, shoshma. Bu boy bormidi? Yo'q, bu yo'q edi. Maqsud, sen yozmayapsanmi? Man deb tanitmayapsanmi? Yo'q, man tekkani yo'q, брат. Uni juda qattiq jahli chiqdi. Endi navbat unga. Qochib qutulib bo'lmaydi. Yaxshi! Nimaga xursand bo'lyaptilar Gambit aka bu narsaga? Adrenalin olyapmiz-u, zo'r bo'lyapti hammasi. Goblin aytgandi, Gambitga umuman ishonmanglar deb. O'zi ishonmaslik kerak Gambitga. Man bilmayman. Yoningdagi odamga ishonasanmi? Yo, san левый odamga ishonasanmi? Jigar? Xullas, ha, kitob chemadanga solib tasha, Maqsud. Xullas, do'stlar, umuman nima qilish kerakligini tushunmayman. Men umrimda bunaqa vaziyatga tushmagan va bilmayman bunaqa vaziyatda nima qilish kerak. Sizlar o'zinglar fikrini kommentariyga yozib qoldiringlar, nima qilishimiz mumkin, qanaqa variantimiz bor. O'ylashim bo'yicha biz Gambitni tuzatdik, lekin hali sinab ko'rganimiz yo'q. Keyingi seriyada sinab ko'ramiz. Lekin men bir kechada bittagina klon bilan yurganmiz shuncha paytgacha. Bu safar 3 ta Gambit aka bilan kerak bizga 4 ta klon keldi va men to'g'risi qo'rqyapman o'sha. O'zi to'g'risi, mana san oldinglarda haqiqatni gapirganman. O'zimdan nima qilaman, bir ham jasur bilan мачо yasab, rostdan qo'rqyapman o'zi. Shuning uchun ham man Darknetni tugatmoqchiman. Darknet 6 qism, 6 ta легендарный qism. Hammalarga rahmat kattakon aktivlik uchun. Agarda Darknet dengiz chiqishini xohlasanglar, o'sha gap, do'stlar, like 101 ming like, 22 ming obuna kerak. Obuna bosinglar albatta, chunki bu kanalda мощный obuna kerak va balkim, хотя sizlar aktiv berayotganingiz uchungina davom etarmiz. Shuning uchun давайте, do'stlar, aktiv beringlar. Darknet. Yettinchi qism bo'ladimi, yo'qmi? Hammasi sizlarga bog'liq. Men hech kimga ishonishni ham уже bilmayman. Maqsudga ishonsam, Maqsud o'ldiryapti. Gambitga ishonsam, ko'rasizlar, qanaqa xuddi yolg'on gapirayotgandek gapiryapti, xuddi o'lik topayotgandek gapiryapti. Nima bo'layotgan bo'lsa ham menga juda ham qiziq bo'lyapti. И дальше bu narsa davom etishini xohlayman. Chunki adrenalin, yangi narsalarni ishqiboziman. Так что nima bo'lsa ham 7-qism, 8-qism и так далее ketishini xohlayman. Uning uchun sizlar поддержка qilib turishinglar kerak. Подписка ga kallani qo'yib qo'yinglar. Let's go. Погнали. Agar Darknet yangi qism bo'lishini xohlasanglar, просто like bosinglar, obuna bo'linglar va Sardorni ham kerak bo'lsa qutqaramiz. Va yangi qismi chiqadi. Va bu esa sizlarga Darknet.